Hammamizga tanish bo'lgan aspirin dori vositasi haqida bilasizmi? Aslida u qanday ishlaydi? Hozir uning zararli va foydali tomonlarini ko'rib chiqamiz. Eslatib o'taman. Aspirin dori vositasi eng birinchi dorixonalarda sotuvga chiqqan dori hisoblanadi. Aspirinni biz doim foydali deb hisoblaymiz, lekin uning zararlari haqida o'ylab ko'rmaganmiz. Aspirinning ta'sir qiluvchi vositasi asetil salisil kislotasi bo'lib, bu oshqozonga quyidagicha ta'sir qiladi. Aspirin qonni suyultiruvchi ta'sirga ega. Bu ta'sir aspirinning trombositlar bilan bir-biriga yopishishini kamaytiruvchi ta'sirga bog'liq. Lekin aspirinni o'zboshimchalik bilan qabul qilish xavfli asoratlarga olib keladi. Bilamizki, har qanday kislota oshqozondagi ishqoriy muhitni kislotalik muhitiga kuchaytiradi. U oshqozon ichak shilliq qavatiga ta'sir qilib, yarani qo'zg'atishi yoki qon ketishini kuchaytirishi mumkin. Ayniqsa bunday ta'sirlar 12 yoshgacha bo'lgan bolalar hamda aspiringa allergiyasi borlar uchun juda ham xavfli hisoblanadi. Agar aspirin shunchalik zararli bo'lsa, nega uni qabul qilishimiz kerak? Bizning tanamizda yallig'lanish tufayli og'riq va isitma keltirib chiqaruvchi prostaglandin deb ataluvchi moddalar ishlab chiqariladi. Aspirin esa o'sha prostaglandinlarni harakatini bloklaydi va bizni og'riq va isitmadan, yallig'lanishdan himoya qiladi. Har qanday oddiy dori vositasi ham kutilmagan nojo'ya ta'sirlarga ega bo'lishi mumkin. Har bir organizm o'zining individual faoliyatiga ega bo'lganligi sababli har bir dori vositasini qabul qilishdan oldin shifokor bilan maslahatlashishlari shart. Sog'liq birinchi o'rinda.